Garri, o'zingni yig', seni qo'lingdan keladi. Ay! Ay! Nima bo'ldi, Garri, boshing og'riyaptimi? Menimcha, hozir Volan-de-Mort seni issiq sovuq qilyapti. Ay, qanaqa issiq sovuq oyog'imni bosib olding? Garri, ana endi sehrli so'zni ayt. Oq teragim, ko'k terak, bizdan sizga kim kerak? Huh, o'xshadi. Keyingisini boshla endi. Mani qo'lim emas, ustoz Dambldor qo'li. Ana. Bu o'xshadi. Endi eng kuchli so'nggisi. Boshla. 1, 2, 3. Orqamda oldimda turganlarga duk-duka. Va Ron, baribir Flavis yangi dushesligi zo'r chiqdi-da. Menga esa anor bilan mojito yoqadi. Garri, o ani Toniga ham sehrli so'zni ishlatib ko'r. Hozir. Salom bolalar. Qazisan, qartasan, asl zotingga tortasan. O'zi bilardim shu bolani krisaligini.